Salam salam aziz kanalımız abunachilari. Bugün biz sizlarga O'zbekistonning top 4lik eng chiroyli qizlar haqida gaplashib o'tamiz. Qanday biz bugungi videomizni boshladik. Bugungi videoni boshlashdan oldin like va podpiska bosishni unutmang. Qiziqqa like va podpiska bosish bepul. Biz videomizni boshladik. 2022-yil eng chiroyli qizlar top 4ligi. Bizning bugungi videomizda 4-chi o'rinda kelgan bu qiz Negina. Buni hamma taniydi. O'zbekiston TikTokerlardan biri. Bugungi kunda mashhurlar sirasiga kiruvchi bu qiz 2004-yilda tug'ilgan. 3-chi o'rinda aktrisa. Bu Lola. İkinci oranında ise en çiroyli kızlar nominasyası ne egallagan kadirli aktrisa Luiza Rasulova. Bugünkü videomuz g'olibi TikToker Parizoda Usmonova. Bizning bugünkü videomuzda birinci oranına egallagan eng chiroyli qiz O'zbekistondagi eng chiroyli qizlardan biri bu Parizoda Usmonova hisoblanadi. U 2001-yilda Toshkent shahrida dunyoga keldi.